Assalomu alaykum, qadrdonlar. Ziyorat loyihamiz yana efirda. Bugungi suhbatdoshimiz o'shlik 74 yoshli og'ir atletika bo'yicha 3 karra jahon chempioni, ya'ni powerlifting bo'yicha jahon chempioni Said Fozil Muhammedov bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatmisiz, yaxshimisiz? Yaxshimiz, Xudoga shukur. Mana bugun sizni mana sport majmuasiga tashrif buyurdik. Sizga beriladigan savollar bor. Mana shu Said Fozil aka, mana shu 74 yoshga qadam qo'ydingizda hozir. Shu 74 yoshda sizni og'ir atletika bo'yicha shug'ullanishlik bu sizni tengqurlaringiz orasida bu umuman uchramaydigan holatda, noyob Inshaalloh. holatda, ha, to'g'rimi? Endi bu qiz u aslida bu qiziqish qachondan boshlangan bu sohaga? Nega aynan og'ir atletikani tanlagansiz? Shu haqida gaplashsak boshdan. Bismillahi rohmanir rohim. Alhamdulillah. Men 13 yasharimda qiziqib, ko'chalarda tosh ko'tarib, bunday bunday qilib yurib, o'sha polvonlarni, dunyo rekordlarini ko'tarayotgan polvonlarni ko'rib qiziqqanman. Qiziqib, undan keyin o'zim ko'tarib yurgan детский олимпийский школа ga тяжелый atletikaga borganman. O'sha yerda andan keyin toshlarni ko'tarib, u yerda trenerlar, Sergey Sadikovich degan trenerlar bo'lgan, David Kun degan trenerlar bo'lgan, Dilshod Yo'ldashev, andan keyin Arabbay Isroil, shunga o'xshagan katta katta trenerlar, Paxni degan o'ris bola, judayam ko'p trenerlarni ko'rdim men u yerda. Shularni orqasidan Alloh taolo mana katta katta результат lar qildim u yerda. U yerda ham o'sha katta katta соревнования larga chiqdim. Chiqqanimdan keyin u yerda u vaqtida Esirvatda Frunze deb atalardi. Shundan keyin Kazakbayev degan trener meni o'z nimamga olib, u ham o'rgatgan. Isroil o'rgatgan, Dilshod aka международный класс, o'shalar детская олимпийская школа da тяжелый atletikada уже мастер спорт qilganman. Undan keyin yoshim kattaroq bo'lgandan keyin 20larda o'tib, 25larga borgan, 20larda o'tib, armiyadan borib kelganimdan keyin, armiyadan keyin 21, 22 yasharimda undan keyin shu powerliftingni tanlab, shu vaqtda shungacha mana hozir davom etib Endi shu yerda bir savol paydo bo'ldi, o'zi boshlandi. Powerlifting bu qanday og'ir atletikani bir turi? Masalan, biz ko'pchilikka bu nima deydi, qiziq tuyulishi mumkinda. Aynan shu sohani, powerlifting sohasini tanlashga kirganingiz to'g'risida ham gapirsangiz. Powerlifting degani endi тяжелый atletika bilan qo'shni, o'rtoqda. Ikkovi o'xshashib ketadi bir biriga, подход lari, повторения lari o'xshashib ketadi. Lekin men powerliftingda ham жим лёжа sini tanlaganman, powerlifting o'zida ham isbot qilganman. Lekin hozir, hozirgi vaqtlarda o'sha жим лёжа bilan chiqyapman. Lekin menga shu powerlifting yoqadi, ko'p odamlar shuni yoqtiradi. Nima uchun? Bu yerda texnikalari yaxshi, тяжелый atletikada заниматься qilganim uchun, o'xshashib ketgani uchun bunga men hozirgacha mana davom etib kelyapman. Bu bizga ma'lumki, siz shu powerlifting bo'yicha keksalar o'rtasida uch marta, uch karra jahon chempioni bo'lgansiz, ikki karra Yevropa chempioni bo'lgansiz. Bu juda ko'p, katta ko'rsatkichda. Albatta. Shu haqida bir batafsil gapirsangiz. Qachon jahon chempionati nimada jahon kubogini qo'lga kiritgansiz, shular haqida bir tafsil. Birinchidan, o'sha Yevropa соревнования lari Bishkekda bo'lgan. Bishkekda ikki marta yutib oldim. Mana shu 2008mikin, esimda yo'q, shunday bo'lishi kerak. Ikki marta yutdim Yevropani. Keyin undan keyin chempionatda Кубка мира ga tayinlandim. Bishkekda uni ham yutib oldim. Nechinchi yil shu? O'sha ikki ming Mana shu 22 mingta shunday bo'lsa kerak. Keyin undan keyin 2023-yilimikin, nimaga bordim, Moskvaga bordim. Moskvada yana чемпион мир bo'ldim. Necha kilo vazn bo'yicha tosh? U yerda ko'tarayotganimda u yerda соперник lar bo'ldi Qozog'istondan, undan keyin Belorussiyadan bo'ldi. Ular jicha nima yutkazishib qo'ydi menga. Men ko'tarib birinchi место ni oldim. 135 kilo rekord qo'ydim. Qirg'izistonda birinchi чемпионата мира Moskvada 135 жим qilib yutib oldim. Undan keyin yana чемпионата мир Bishkekda bo'ldi. U yerga borib turib yana o'zimni rekordimni almashtirib 140 kilo ko'tardim. Yangi rekord qo'yganman. Keyin yana 2025-yili ham borib turib yana rekordimni yana yangilab 140 kilo yana ko'tarib turib rekordimni yana восстановить qildim Moskvada, yana chempion bo'ldim Moskvada yana. Endi Olloh buyursa, endi hozir абсолютка chempion bo'ldim. Абсолютка da. Mutlaq chempion. Ha, endi mana Xudo xohlasa hozir 2026-yilga Moskvaga chaqiryapti. 2-dekabrga Xudo xohlasa. Bu rekordni necha kilo bilan Endi bu yil o'zi o'sha 140 kilo rekordim bor, hali hech kim buzgani yo'q. Dunyo bo'yicha hech kim buzolmadi hali. Meni yoshimni ko'targani ko'rganim ham yo'q. Endi shuni bu yil Xudo xohlasa, Alloh rozi bo'lsa, elimiz Qirg'iziston meni поддержка qiladigan bo'lsa, 145 yo 150 kilo ko'taraman degan niyatlarim bor. Bu rekord eng выше chiqqan rekord bo'ladi. Hali biri hech yerda ko'targani yo'q. Xudo xohlasa, bu yil 150, 145 ko'taraman degan niyatlarim bor. Alloh. Endi bu sizni shu musobaqalarga borishingizga, shu faoliyatingizga sizni homiylar bormi? Masalan, o'sha chempionat musobaqalariga borishlik uchun albatta moliyaviy mablag' kerak bo'ladi. Men burunlari rosa qiynanardim. O'zim hech yerda ishlamayman, только sportda pensionerman. Ikki marta, uch marta dunyo chempionlariga borolmadim. Shunda bir qirg'iz qiz kelib, "Men поддержка qilaman, aka", deb meni shu qirg'iz qiz birinchi marta чемпионат мир ga jo'natishi shu qiz sababchi bo'ldi. Qo'limga 70 000 pul berdi. Alloh rozi bo'lsin shu qizdan. Mana shuni borib, mana yutib ham keldim. Yutolmasam nima qilaman deb u qizga вопрос bersam, "O'ynab kelasiz, aka", dedi. Mana Xudoga shukur, yutib keldim. Ikkinchi marta yana Moskvaga ketganimda строительный qurilishlar quruvlar to'g'risida bir xo'jayin bor ekan, bola строитель lar qurar ekan, дом lar qurar ekan. U bola ham yordam berib, ikkinchi marta borishimga biletlarimni olib berdi. Endi mana uchinchi marta Олимпийский школа da тренировка qilyapman. Endi direktor обещать qilyapti. Endi hali olganim yo'q. Yordam beramiz. Детская олимпийская школа по тяжелой атлетика da direktor yordam beraman deyapti. Xudo xohlasa, yordam berib olsa, Alloh rozi bo'lsin. Moskvalarga borib oltin medal bilan Qirg'iziston bayrog'ini yuqoriga ko'tarib kelishimni Alloh nasib etsin. Albatta. Endi u agar boshqa homiylar bo'lsa, yana ham yaxshi bo'ladi. Endi Albatta, bu aytgan, albatta. Bolalar maktabda shu детский юношеский школа ni rahbari shunaqa deb va'da bergan bo'lsa, va'dasiga tursa yaxshi bo'ladi. Chunki siz Qirg'izistonni nomidan borasiz. Qirg'iziston nomidan. Bayrog'i, ya'ni keksalar o'rtasida powerlifting bo'yicha siz rekordni yangilagani borasiz. Bu Albatta. bu tomoshabinlarimiz uchun ham bir qiziq bo'lishi kerak, chunki sizdek insonlarni qo'llab-quvvatlanish kerak. Ha, to'g'rimi? Shu nima deysiz? Inshaalloh, yana shu xalqimizdan, Qirg'iziston davlatidan, Qirg'iziston elidan so'rayman. Mana Amerikalarga, shu yerlarga o'tolmayapman. Agarda menga возможность berishsa, qirg'izistonliklar yordam berolmasa, Qirg'iziston bayrog'ini Amerikada ko'tarishimga Alloh nasib etsin, shuni ko'tarib kelay degan niyatim bor. Inshaalloh. Siz ko'p g'alabaga erishgan insonsizda. Ha, shu sport sohasi bo'yicha. Ulardan shu g'alabalardan eng ularning ichida eng unutilmas, eng esda qolarlisi qaysi bo'lgan? Qaysi musobaqa? Alhamdulillah, Alloh buyurganiga shukrona bo'lsin. Men chempionatda мир ga chiqib, dunyo rekordini qo'yganimdan rosa xursandman. Nima uchun deganda, uch marta dunyo rekordini qo'yib, золотой medal oldim. Shu yerdan judayam baxtliman deb hisoblayman. Bu narsa Qirg'izistonimizda obro'yi bo'ladi. Ha, inshaalloh. Inshaalloh. Ha, shu o'rinda bir an'anaviy savol. O'zi siz qaysi O'shni qaysi mahallasidasiz? Qayerda bir ulg'aygansiz, voyaga yetgansiz? Alhamdulillah, men yoshligimdan mana shu Qirg'izistonda, O'sh shahrida tug'ilganman. O'sh shahrida yashaganman Qirg'izistonda. Mana shu Shaytepa degan joyda yashaganman. Mana, Xudoga shukur, mana hozirgacha yashayapman. Men shu Qirg'izistonda tug'ilganimga shukronalar bo'lsin. Men baxtlidan hisoblayman Inshaalloh. o'zimni. Juda yaxshi. Ha, Xudo xohlasa, Saidfozil aka, o'sha dekabr oyida bo'ladigan shu jahon chempionatini rekordini yangilaganingizda yana siz bilan boshqa suhbat qilish, ya'ni qayta, Alloh taolo nasib qilsin. Alloh. Salomat bo'ling. Tinch bo'ling.